Aldın bana şu uyu yanıp git gel. Ha, bana bir yerde uyu ya. Bana şu yerde. Bu kadar başka onunla yerden. Ne bu bu gay? 2 yıldan beri bana şu ayol gene köşede. Kana etsem. Şu da açınarlı halat. Malan köşede sinem akıp. Bakalaşka şuna kalet yere bu rozağına utkazı yorktu. Bu iş korup durursunuz bana şu kadar polda. Ondan keyin bir yana maslahatlashib, albatta yordam berish kerak. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Ilohimim, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Hammamiz sog' bo'laylik. Alloh hammamizni o'z panohida asrasin. Sizni ham o'z panohida asrasin, Jamshid aka. Juda mard erkaksiz, bilaman. Saxovatli. Judayam sizni ko'rgim keluvdi, mana Alloh nasib qildi, yonimga keldingiz, rahmat. Hammamizni, bola chaqalarimizni boshiga, ota-onalarimiz boshiga Alloh eson-omon qilib, sog'lom qilsin. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Shoti kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismat. Sizlarni bugungi videoda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, bugun 2021-yilning 21-mart kunida sizlarni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugun qanaqa kunligini juda ko'p inson biladi. Ya'ni yurtimizda, O'zbekistonimizda Navruzi olam. Hamma xursand, bugun mana shu oila davrasida Navruzi olamni nishonlayapti. Bütün misafir yurtta yürgen akokalar hamda opa singillar. Sizlarni ham Navruzi olam bilan chin yurakdan o'zim va oilam nomidan tabriklab qutlab qolaman. Ilohim oilangizga tinchlik, xotirjamlik, oilangizdan qut baraka armasin. Do'stlar, bayram bo'lishiga qaramasdan biz bugun o'zimizni mana shu imkoniyati cheklangan, qiynalgan va juda ham muhtoj oilalarga o'zimizni ozgina bir ihsonimiz bor edi. Mana shu ihsonimizni bugun do'stlar sizlar bilan birgalikda borib o'sha o'z egalariga tarqatmoqchimiz. Endi do'stlar, har bir inson bu dunyoda yashar ekan bir yaxshilik qilish xohlaydi. Biz ham bugun mana shunday bayram kunida mana shu kimdir bayram qila olmasligi mumkin, imkoniyati yetmasligi mumkin. Shuning uchun biz mana 7 ta oilaga borib hozir sizlarga albatta ko'rsatamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, bizni qo'llab tursalaringiz, Xudo xohlasa sizlarga bundan zo'r video lavhalarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Qani unda birgalikda do'stlar, ketdik. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisizlar? Yaxshi. Navruz bayramlaringiz bilan. Yaxshimisizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Qani, o'tiringizlar qani. Keling. Qandaysizlar? Yaxshi, rahmat. Hammalaringizni Navruz bayrami bilan tabriklayman. Opa, sizni, Jasmina, Ural, Ilohimim, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Nima ekin niyat qilgan bo'lsalaringiz, niyatlaringizga yetib,
Xudo xohlasa kelasi yil mana shu navruz kunlarida o'z oilalaringiz davrasida o'z uylaringizda o'tirishlaringizni Allohga so'rayman. Alloh akbar. Bizni MOSFET kompaniyamiz Navruzga mana shunaqa bir aksiyamiz bor edi. İhson bir 7 ta oilaga tarqatishimiz kerak edi. Birinchi bo'lib sizlardan boshladik. Juda ko'pchiliklar biladi do'stlar. Mana shu ko'chada qolgan oilani birinchi bo'lib xolidan xabar olib duosini olishga keldik. Endi biz hozir shoshib turibmiz. Opa, yana kelaman. Mana hamma narsa bor. Kerakli produktlar. Bitta mana shu ihson uchun bitta duo qilib qo'ysalaringiz. Allah akbar. Sizlar ham Navruzni yaxshi o'tkazdingizlar. Do'stlar, bilmaganlarga eslatib o'taman. Ko'chada qolgan oila mavzusida video chiqarib kelayman. Bu oilani uyini boshlaganmiz. Xudo xohlasa, kunlar isib ketishni boshladi. Tez kunlarda biz sizlarga uylarini qilayotgan videolarni ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Do'stlar, bizlar bilan bo'ling. Biz esa keyingi oilaga qarab yo'l oldik. Qani unda ketdik. Assalomu alaykum. Xolajon, bugun bizni mana shu MOSFET kompaniyamizni xayriya aksiyasi ihsonimiz bor edi. Mana shu kam ta'minlangan, ozgina bir imkoniyati cheklangan oilalarga bugun Navruz bayrami munosabati bilan ihson tarqatayotgandik. Mana sizning xonadoningizga keldik. Bitta chiroyli duo qilib bersangiz. Allohga akbar. O'zingiz yaxshimisiz? Tanijoningiz omonmi? Rahmat, yaxshi. Mana nogiron endi o'lib bo'ldi, men bir chekka turolmayman. Ana bu bo'yimni mana bu jamlar ro'yiga bo'y berdim. O'zlar o'sha ikkita o'g'limni bo'y berdim. Qaruvchilar hammasi uchib ketdi, yo'q endi. Qizlarim bilan Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Biz mana shunaqa ihson ishlarimiz bo'lgan paytda albatta sizdan holingizdan xabar olib turamiz. Iloyim Xudodan qaytsin, qaytmasam Xudodan qaytsin sizlarga. O'lmaydi. Mayli, bayramni yaxshi o'tkazing. Omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Mayli, onajon. Xo'p. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Keling, Jamshid aka. Mana shunday ahvolda sabina uylari yonib ketgandan keyin uy yonib ketgan bu kishilarni. Uy yonib ketgandan keyin kim qaramagan. Xullas, sal qiyin ahvolda yashaydilar. Mana shu yerda yashaganmi bular oldin, Akmal? После пожара вы к кому-нибудь обращили? Как меня, то и махалла там. А какие-то результаты были или нет? Какие-то результаты были? Я чуть-чуть на продукты принесли. Вот макароны, там яйцо, там мясо, картошка. Ну, вот
Мука, пока все есть. Два сделайте. Если что, мы еще вернемся. И все к чему. Хорошо? Скажите что-нибудь. Праздник у нас. Спасибо огромное. Аллах акбар. На здоровье. Хорошо? Всего вам доброго. Bu qaysi mahallaga qaraydi? Bu temir yo'lchilar mahallasiga qaraydi. Samarqand shahridami bu? Pazar qayda bu? 2 goda, 2 yil oldin pazar bo'lgandan keyin 2 yildan beri. 2 yil oldin mana shu uyi yonib ketgan. Ha, mana bu yerda uyi bo'lgan. Mana shu yerda. Bo'ladi, boshlom, naybna. Ot. Na bu puga. 2 yildan beri mana shu ayolgina ko'chada qanday desam juda achinarli holat aytmoqlar ko'chada nima qilib paklashga shunaqa qilib terib ro'zg'orni o'tkazib yuribdi. O'z ko'rib turibsiz mana shunaqa ahvolda. Hay, ehsondan keyin bir yana maslahatlashib, albatta yordam berish kerak. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Hay, ketdik. Mana ahvolni ko'rdingiz endi Jamshid. Sog' bo'linglar. Ladna, to'chatsan. Мы еще придем, хорошо? С хорошими новостями. Opa, yaxshimisizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Biz mana shu Mosfet kompaniyamiz tomonidan xayriya aksiyasi ihson kam ta'minlangan oilalarga, imkoniyati cheklangan oilalarga ihsonimiz bor edi. O'shanga mana sizlarni ham xonadonlaringizni mana ahvolini ko'rib, mana shu qiynalgan oila bo'lganlaringiz uchun olib keldik. Ilohim, yaxshi bo'lib ketingizlar. Xudo xohlasa hollaringizda xabar olib turamiz. Bitta chiroyli duo qilib o'tsangiz. Alloh akbar. Sog' omon yuringlar, sog' bo'linglar. Mayli. Akasizlarga rahmat. Sog' bo'linglar, xabar olib turganingiz uchun. Aka. Bobta qizim, sog' bo'l. Mayli. Sog' bo'l qizim. Shuqan qizim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz qizim? Ancha yaxshi bo'lib qoldingmi? Bayramlar bilan. Opa, yaxshimisizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Singlim, siz yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Bugun bizni mana shu Mosfet kompaniyamizni Navruz bayrami munosabati bilan xayriya aksiyamiz bor edi. Ihson tarqatib yurgandik mana shu imkoniyati cheklangan oilalarga. O'tgan safar bir ihson olib kelganimizda qizingizning ozgina sog'lig'i mazasi bo'lmaganligi sababli biz mana shunday qiynalgan oilalarga ihson tarqatdik. Mana bugungi ko'ryapmiz, kundan kunga yaxshi bo'lib boryapti. Ilohim yaxshi bo'lib ketsin. Allohdan shuni so'raymiz, duo qilib yuborsalaringiz. Ilohim. Allah akbar. Sog'ayib ket, xayr qilsin. Singlim, yaxshi bo'lib keting. Xudo xohlasa mana hozir o'zingiz oyoq bilan yuryapsiz. Biz buni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. O'tgan safar hassa tayoqda edi, adashmasam. Yotoqda, yotgan. Hammasi yaxshi bo'ladi, opa. Xudo xohlasa xabar olib turamiz mana shunaqa ihson ishlarida kelib turamiz. Ko'ngillaringiz cho'ktirmaysizlar. Mayli, omon bo'lasiz. Mayli, sog' bo'ling. Alo, bora, assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Mana bu oilada Ne'mat aka bir xo'jayinlar olamdan o'tib ketgan dedingiz-a? Ikkita qizi bilan yashaydi dedingiz. Otalar uyida, otasining uyida. Otasining uyida yashaydi. Mana shu bizning Mosfet kompaniyamiz nomidan opa, mana shu bugungi Navruz xayriya aksiya o'tkazayotgandik, mana shu ihsonni o'sha kishiga olib kelgandik. Rahmat.
Shunga bitta chiroyli duo qilib qo'ysalaringiz. Yangi duo qiling. O'zi qayerga ketib chiqib ketgandi? Allah'a ekber. Bayramlarınız var olsun amalarınız. Bayramlarınız var olsun amalarınız. Bayramlarınız var olsun amalarınız. Assalamu aleyküm. Kayarda bu kişi. Bu tamam da mı? Çap kolda. İşikte aç varas mı? İçkerdeler. Assalamu aleyküm. Yaxşı mısınız? Cemşit mi? Yaxşı mısınız? İşleriniz yaxşı mı? Tanı canınız zaman mı? Kandaysız? Navruz bayramlarıyız bilen. Bizim Mosfet kampanyamız tomonidan Navruz bayramiga xayriya aksiya o'tkazayotgandik. Mana shu bemor, kam ta'minlangan oilalar, imkoniyati cheklanganlarga mana shu o'zimizni ihsonimiz bor edi. Mana shu ihsonni sizga olib keldik. Hozir bobojon ukamiz aytdi, biz video qilgandik aka dedi. O'shanga o'zingiz bir ichingizda gaplaringiz bo'lsa, bir qandaydir mana shu ihsonga bir duolarni qilsangiz, sizni eshitamiz bo'lmasa. Men siz kerak og'ir kasalman, rang bo'lganda. O'zi tug'man nogironman. Ha. Ovozim chiqishi bag'rlarga gapiray. O'zi bolaligidan tug'man nogironman dedi. Ha. 40 yildan keyin yotoq yaram bor edi, saratonga aylandi 40 yildan keyin. Afsuski uni davolab bo'lmaydigan turi ekan. O'tib ketgan ekanda. O'tgan yil avgust oyida aniqladik. Onkologlar bo'lmaydi, nima qilgan deyishdi-da. Endi hakajon kun sayin ahvolim yomonlashib keldi, sekin-sekin. Mana shu yaqinga kelib o'simta tez o'sib ketibdi. Vaqti bordi-da shular tez o'sishga. Anchagina qiynaldim, to'shakka yotib qoldim ana. Avval emaklab yoq-yoqqa chiqolardim uyimga. Endi pastga tushmayapman. Balinsaga zambil bilan ko'rpam bilan ko'tarib zambilda olib ketib kelishyapti. Ahvol yomonlashdi shu. Yana savol bo'lsa ayting. O'sha sizni endi birinchi marotaba ko'rganligim uchun so'radim-da. Shunday. Oldin bobojon kelib siz bilan bir video qilib ketgan ekan. Shunday. Hozir bir 6 ta oilaga ihson tarqatdik. Va sizni xonadoningiz oxirgi 7-chi xonadonga olib keldik mana. Katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizlarda. Bayram kuni bir chiroyli bir bugun yangamga aytsangiz, chiroyli ovqatlar qilib beradi. Inshaalloh. Hamma narsa bor mana ihsonimizni ichida. Iloyim yaxshi bo'lib keting aka. Iloyim. Sizdan qanaqa yordam bo'lsa, biz xizmatdamiz. O'zim ham Samarqandlikman. Quvonch Bekni to'yda ko'p ko'rdim sizni. Ha, o'sha birgalikda jamoamiz bilan o'sha Quvonch Bekni ham to'yini qildik. Sizni ko'rishni orzu qilardim, Xudo nasib qilibdi mana. Siz menga yoqdingiz, Quvonch Bekka keldingiz, Quvonch Bekni ko'tarib aravaga o'tqirdingiz. Ana shu joyda siz mart insonligingizni bildim. Shu yigitni ko'tarib qo'ydingiz, boshqa nima qila olmaydi bu ishni. Sizni ham yaxshi joylarga olib boramiz, Xudo xohlasa. Bizdan qanday yordam bo'lsa, kartangiz bormi? Bor, aka, bor. Mana. Bu qanaqa karta? O'qib ko'ring. Agrobank. Do'stlar, agar kimda-kimda ihsoni bo'lsa, mana karta raqamlari bor ekan. Mana shu Agrobankka, Sberbank orqali ham pul o'tkazsa bo'ladi. Bemalol o'zlaringizni ihsonlaringizni mana shunday bayram kunlari mana shu akamizga
uz yordamlaringiz berishlaringiz sizlardan iltimos qilib so'rayman. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Shuncha musafir yurtdagi aka-ukalarimiz hamda opa-singillarimiz bizlarga yordam berib, qo'llab-quvvatlab kelyapsizlar. Butun dunyodan bizni kuzatib boryapsizlar. Mana bugun mana shu kompaniyamiz nomidan ihsonlarimizni shu 7 ta oilaga tarqatdik. Oxirgi mana sizga keldik. Men siz bilan tanishganimdan xursandman. Qanday yordam bo'lsa, telefon qilsangiz, Bobojonda nomerim bor, Bobojondan nomerim olsangiz, Bobojonni ham biz vodiyga olib borishimiz kerak. Xudo xohlasa ozgina sog'liqlarini mazasi yo'qroq. O'shanga xudo xohlasa ishlarimizni bitqazib, biror kim yana kelamizda siz bilan o'tirib suhbatlashamiz. Hozir borayotgan joylarimiz bor. Bitta duo qilsangiz. Ilohomim, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammamiz sog' bo'laylik. Alloh hammamizni o'z panohida asrasin. Sizni ham o'z panohida asrasin, Jamshid aka. Juda mard erkaksiz, bilaman. Saxovatpesh. Juda ham sizni ko'rgim keluvdi. Mana Alloh nasib qildi, yoningga keldingiz. Rahmat. Hammamizni bola chaqalarimizni boshiga, ota-onalarimiz boshiga Alloh eson-omon qilib sog'lom qilsin. Ilohim. Bobojon ukamni ham ko'p yaxshiliklari uchun u kishiga minnatdorchilik bildiraman cheksiz. U kishi menga yordam qildi, Alloh rozi bo'lsin. Ko'p yordam qildi. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Tani jonlaringiz sog' bo'lsin. Allohning panohida bo'linglar. Menga bergan bu ehsoningizni ming barobar sizga qaytarsin Alloh ilohim. Katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Amin, Alloh xayr. Alloh xayr. Aka, bo'lmasa biz yana kelamiz. Sog' omon bo'lib yuring. Xudo xohlasa, holingizdan xabar olib turamiz. Katta rahmat. Biron joylarga bir tashqariga chiqarish bo'lsa, biron joylarga aylanmoqchi bo'lsangiz, bemalol murojaat qiling. Biz olib borib, yana olib kelib qo'yamiz. Rahmat aka, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Imkoniyati cheklangan har bir insonni biz mana shunday paytlarda, bayram kunlarida borib, holidan xabar olib, hozir oilalarga kirdim. O'zimni holatimni aytib bera olmayman. Juda ham bir nima desam bo'ladi. Hech kim bu ahvolga tushmasin. Hattoki dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Faqat sizlardan iltimos, mana shu akamizga qo'lingizdan kelgancha o'z yordamlaringizni berib, mana shunday oilalarga biz ihsonlar olib borganimizda, yordam qo'lini cho'zganimizda, sizlar qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar bugungi videomiz sizlarga ozgina bo'lsa ham yoqgan bo'lsa, mehr-saxovatli insonlarga yetib borish uchun like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, hali biz bundan katta-katta ishlarni, bundan katta-katta loyihalarni qilishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa do'stlar, keyingi navruzlarga hammamizni yetkazsin. Musafir yurtda yurgan aka-ukalarimiz hamda opa-singillarimiz, butun dunyoda bizni kuzatib boruvchi insonlar, jonajon vatanimizga eson-omon yorug' yuzlar bilan kelishligingizni Allohdan so'ragan holatda bugungi videomizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Xayr, sog' bo'ling.